Unga 2000 beramiz, unga 2000 beramiz. Hammasiga 2000dan beramizmi aka? 2100, 2100, 2000, 2000. Nargis avtomat. Bu birinchi pasi. Bu avtomat kichik pasi. Nargis 3. 3. Bu 4. Bu 4. Avto. Aka, oxirgi narxi qancha beraylik? Oxirgi narxi taqalgani 2000 beramiz. 2000 bas aka. 2000 bas 1700 beramiz. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Sizlarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun Farg'ona mashina bozoriga keldim do'stlar. Xudo xolasa sochni mo'shni videolar qilamiz. Videomizni yoqqan bo'lsa albatta like bosib, podlista tugmasini ham bosib beringlar do'stlar. Albatta, hozir dehqonlardan bitta mashina ko'rsatdim. Zarlagan, xudo xolasa yo'lida qilib kelishtirib beramiz deshti. O'sha Cobalt'ni ham ko'ringlar do'stlar, dehqonlardan, haqiqiy dehqonlardan ekan. Albatta ko'rib like bosib, podlista qilib qo'yinglar. Xudo xolasa rahmat shunchalik. Kuniga 70 ta, 80 ta obunachi qo'shilyapti. Xudo xolasa bundan ham tezroq kanalimiz rivojlanishi uchun like bosib, podlista qilib do'stlaringga iltimos. Hamma sotsialli setlardan podlista qilinglar do'stlar. Videoni boshladik. Mashina bozoriga kirib ketayotgandik. Mashina bozorida bitta akamiz kirib ketishimizdan oldin ko'raylikchi. Cobalt avtomashinasi nechinchi yil ekan? 2015 yılda ishlab chiqarilgan Stanker ekan. 1 euro. Ko'ringlarchi. Sheriklaringa, o'rtalaringa bir ko'rsatinglarchi. Yoqib qolsa dehqonchilik kelishtirib beradilar xudo xolasa. Qancha yurgan aka? 180 000 yurgan. Xo'p. Kraskasi? Petnorox topkasi ham yo'q. Qaysi detallarda? Oldida. Oldida, hozir ko'rsataman do'stlar. Oldi orqasini olsak, pulinglar tashlanganmi? Bar. Mana, ichki qoralari juda ham yaxshi holatda. Xo'p. Shu oldi kapotda, shu yerda ozgina petnosi bor. Ozgina petnosi bor. 1.5 abyom, 16 ta klapan, 4 ta porshin. Standart tormoz, gidravlika, akkumulyator yaxshi. Motorda rasxoti yo'q. Yo'q. Konditsioner bor. Hamma yo'q joy-joyida. Ikkinchi pakalanda Euro gazimiz. Xo'p, mana do'stlar, hadavoylar yaxshi? Yaxshi. Hadavoylar yaxshi. Balonlar yangi. Mana. Oba, oba. Mana pastga tushib ketib qoldim-ku. 90 talik temir metan, ha? Bo'ldi, temir metanmi aka? Temir. Temir metan. Zapaskasi? Bor. Ish tushgan, yurgan? Tushmagan. Tushmagan. Kraskasi o'chmagan, ha? Kraskasi o'chmagan. Qolgan joylari toza. Murod ishimiz qana bitadi aka? Davernis qilib beraveramiz. Davernis qilib berilaveradi. General. Generalni xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 8600. 8600 kami bor. Shetda dokumentimiz bitadimi? Bitadi. Shetda bitadi. Barterga ham kelishib olamizmi? Barterga yo'q, chunki pul kerak, chunki pul kerak, naqd pulga sotiladi. Bir 10 kun, 15 kun, 1 oy, 2 oy imkoni bormi? 10-15 kunga bor. Bank to'liga imkoni bormi? Bank qilib beraverasizlarmi? Yo, bank qilib olaveramizmi? Bank qilib olaverasizlar. Bank qilib olaveramiz. 1-2 kun kutib tursalar ham qilib olaveramiz, xudo xolasa. Lezzo, ha? Rezzo. Balonlari yaxshi holatda. Mana arqasida Rezzo. Ha, Rezzo. Avtomashinasi do'stlar. Mana sidinalari ham aynalar ekan, juda ham chiroyli, juda ham yaxshi holatda. Mana aka, bu oldi orqaga bir aylantirib bering, imkoni bormi? Aylantirishdi. Bola chaqa bilan juda ham zo'r ekanda, qancha yurganida? 140. 140 ming yurgan. Mana do'stlar. O'sha shopirniki ham aylanishi mumkin, ha? Yo, aylanadimi shop? Aylanmasligi mumkin. Shopirniki aylanmasligi mumkin. O, juda ham zo'r. Aylanaveradi. Oilaviga zo'r ekanda, ha? Oilavi. Oilaviga zo'r. Xo'p. Hadavoylar yaxshimi aka? Hadavoylar yaxshi. Xo'p, oldi ochiqmikan? Mana oldi. Bu Lacetti edi nimasi ekanda, ha? Motori. Eski motordan. Shunaqami? Ha, bu o'sha buni 8 motordan da, o'sha koreyski. Koreyski. Birinchi variant. Birinchi variantda. Lacetti. Xo'p, ikkinchi pakalini reduktorimiz, gidravlika, ABS tormozi ham bormi buni? Hamma yo'g'i bor, ha, konditsionerlari ham bor. Klimat kontrollari. Klimat kontrollarigacha bor. Davernisga berasizmi aka? Davernisga qolasiz, endi nomer qolsin desa Davernisga ham beraverasizlar. Nomer qolsin desa Davernisga ham beraverasizlar, ha. Kraskasi qanaqa?
Kraskası yok, bamper şu. İki de bamper kraska var. Bamper detaylı kirim ediyor. Atak almıştırılgan, rastına etken yakışılı eken. Yok, bağında yok. Bağında yok, ah da olası. Hop. Ha dostlar, içleri. Yakışı. Ana. Hop, iki tayra bak. Oba. Ana. 90 TL mi temir metanı? Ha. 90 TL temir metan. Ana tay kısımlarını hem bir kotor görüp besek endi. Ana tay kısımları. Ana zapaskaları hem uyda. Uyda zapaskaları. Orka oldusu bütün. Yaxşı hol etti. Kraskası neç faiz aka? Yıl neç gəmi ne? 2004. Kraskası kanaka? Tozda ha? Yok, kraska değilmegen. Petnori topkası yok. Vampirler bu yani kitabı. Petnori topkası hem yok ha? Uz Drive YouTube'da aka. Aka neç bildi yapsınlar narxını? 8.5. 8.5 min naqd pulga. Ha. Banki yo'liga ham bormi? Yo'q, endi bankda endi o'zlari. Endi hozir yili eskilarni bank nima qilmaydi? Ha, bank bermaydi bularga yili eskilik hisobiga. Eski 2004-ligiga. Mashina turgan mashina shu chepcha yurib. Bozor nima Bozor qancha qildi bermadingiz aka? Yo'q, biz bu endi birinchi bozor chiqyapti. Bu 1-chi marta chiqyapti. 1-chi marta chiqyapti dehqonlardanmi? Ha, o'zimizni shu ko'chani mashinasi. Ko'chani mashinasi dehqonchilik xudo xolasa. Bunaqa olib sotar bas. Yarim pulini berib variant imkoni bormi aka? Yo'q. Variant imkoniyati yo'q, faqat naqd pulga. Zararligi olib chiqildi, bo'lmasam u olib chiqilmas edi. Faqat naqd pulga sotiladi. Zararligidan. Do'stlar, Matiz qatoriga kelib, Matizlardan boshladik. Prosto 2009-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda, balonlari juda ham yaxshi holatda. Qadavoylar yaxshimi aka? Qadavoylar yaxshi. Qancha yurgan? 655 ming yurgan ekan prostoy. Ha do'stlar, polilar tashlangan. Hop, oldini orqasini ko'rsak. Ochib yuborasiz aka. Ha. Yo'q, ochilmadi shekilli menimcha. Ha. Ha, qattiqroq nima qilish kerak? 3 tali motor. 2-chi pakalini reduktorimiz, bez gidrolika, bez kondisioner. Akkumulyator yaxshimi aka? Yaxshi holati. Orqasini ham bir ko'raylik. Dehqonchilik, tirichilik. Dehqonchilik, ha? Dehqonlarni davingizga berasizlarmi? Davingizga beraverasizlarmi? Berilar ekan davingizga. 65 talik temir metan zapaskamiz yo'q ekan, ha? Qo'yib beriladi uyda ekan-da. Mash tarafda kraskasi bormi aka? Mash tarafda kraskasi bor, ponnimi yo'q? Ponni kraska mashina. Hop, ichiga o'tmaganmi? Old orqasi butunmi? Murod ishimiz qana bitadi aka? Bitadi. Sraz bitadi. Dokumentlari soz. Hamma yo'q o'zingiz. Narxini qancha deyapsizlar? 3000. 3000? Kami bor. Bozor qancha qildi? Endi keldi. Endi kelinda bir 2.5 da atrofida kelishib qolamizmi? Motor bo'lgan bo'lmaganmi? Bir marta bo'lganmi? Bir marta bo'lgan, apkatkadan chiqqan. Barterga ham kelishamizmi? Qani? Telefonlashamiz, kelishib olishimiz mumkin. Ajdana imkoni bormi? Qani, gaplashamiz. Telefonlashamiz, gaplashamiz, imkoni bor. Xudo xolasa telefonlashamiz. Qolgan Salatiy svetda MX Spacesda Matiz avtomashinasi, do'stlar, ko'ringlarchi. Holati juda ham a'lo. Qancha yurganida? Balonlari yaxshi holatda. Xo'p, hozir ko'ramiz. Qancha yurgan aka? Hozir qaraymiz, bilmasa kerak. 87.799 yurgan ekan. Mana do'stlar, chexollarning holati juda ham a'lo, Pollux oyna ko'targichlari oldini olsak. Mana orqa holatlari qulp ekan, ko'rsata olmadim. Oba. Mana do'stlar, 3 tali motor. Akkumulyatorlari srednyi holatda, 2-chi pakalini reduktorimiz, kondisioner, gidrolika holati juda ham a'lo. Xo'p, orqasini ham ko'rsak bo'ladimi aka? Dvorningik. Davingizga berasizlarmi? Ichidan bo'lsa kerak. Ichidan bo'lsa kerak, davingizga beraverasizlarmi? Oba. Ana.
65 tarix temir metan. Zapaskasi yo'q ekan do'sta. Holati ham juda a'lo. Kraskasi necha foiz? Kraskasi necha foiz? 50 foiz kraska. Narxini qancha deyapsizlar? 3800 dan tushib beriladi. Dehqonchilikmi yoki tirichilikmi? Tirichilik yo'lda qilib kelishtirasizlar. Yarim pulini berib, UzDrive aka. Yarim pulini berib 3-4 oyga imkoni bormi ajdaniyasi? Bank berishimiz mumkin. Bank beriladi, bartergachi. Barterga ham bo'laveradi. Bozorchi bo'lsa aka, sog' bo'ling. Best Matiz avtomashinasi 2009-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda. Ko'ringlarchi, juda ham a'lo, juda ham chiroyli mashina ekan. Balonlari yaxshi. Hadavoylar yaxshimi aka? Yaxshi. Hadavoylar yaxshi. Bezaraxsiz o'tga, xudolasa. Luks salon. Qaysi joylarda? Motorda ozmo rasxod bormi? Motorda Abdul rasxodi bor. Ne qancha yurgan? 463 ming yurgan ekan. Bo'linglar tashalgan, oldini orqasini otsak. Xo'p. Oba. 4 tali motor, akkumulyatori yaxshi-ya. Katta akkumulyatordan ekan. Gidravlika. Mana do'stlar, ikkinchi pakalini reduktorimiz. Motor bo'lgan, bo'lmaganmi? Bir marta bo'lgan. Mana do'stlar, 65 tali temir metan zapaskamiz uydami? Zapaskasi yo'q, ha? Balonlar yangi, bir oy bo'ldi. Endi yo'lda qolib ketmaslik uchun zapaskasi bormi deb so'rab beryapsiz-da. Xo'p, boshqa rasxodlari yo'q. Kraskasi qanaqa? 40% bor. Qaysi detallarda anaroq? Ikki eshikda, oldi kapotda. Ikki eshikda, oldi kapotda. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? Yo'q. Ichiga o'tmagan, ha, tekshirib olaveramiz. Tayyorgacha xudo xolasa. Murod ishimiz qanaqa bitadi? O'zim nomimda. O'zingiz nomingizda? Dokumentlari soz, ishtirobi yo'q. Xudo xolasa. Toza. Qancha deyapsizlar? 3,5 ming kami bor. Bozor qancha qildi? Yo'q, hali endi keldik. 3 ta atrofida kelishamizmi? Teparoqda. 3 ta tepasida kelishamiz. Yarim pulini berib 10 kun, 15 kun bir oyga ajdaniyasi bormi? 5-10 kunga bo'lsa, mayli, lekin nag'iga yo'q. 5-10 kunga iloji bor, nag'iga yo'q. Bartergacha kelishamizmi? Yo'q, boshqa qo'yganman. Nexia olib qo'ygansizlar, sira sotish kerak. Bank yo'liga ham yurar ekanmiz, xudo xolasa. Pul bo'lsa bo'ldi, kelishib olamiz, xudo xolasa. Bozoringizni bersak, sog' bo'ling. Bir qatorga ham yetib keldik. 2011-yilda ishlab chiqarilgan, tashqarisi uch ekan, o'zi ikki ekan. Balonlari yaxshi, qancha yurgan aka? 300 ming yurgan. Halol poy 300 ming yurgan dehqonlardanmi? Ha, dehqonlardan. Ha do'stlar, Luks salon, mana Malibu richak. Mana do'stlar, Malibu richak. Audio sistemalar, tablo, mana ichki xonalari juda ham a'lo, juda ham yaxshi holatda saqlangan. Orqasini olsak, oldini. Xo'p. O'zini shtatli faralari davrinizga berasizmi aka? Davrinizga beraverasizlarmi? Любой narsaga beraveramiz deyshat. Kalonkalar kichkinasidan qo'yib berishdi. 65 tarlik temir metan zapaskasi bor ekan. Holati yaxshi, tizig'i ko'rinmadi-yu, yaxshi holatda. Baba. Koreyski motor, eski motordan gidravlika, ikkinchi pakalini reduktorimiz. Derko akkumulyator. Motorda rasxod yo'qmi aka? Yangi motor ochilmagan. Motor ochilmagan, yangi. Kraskasi qanaqa? Motorda shopir eshigida bog'liq, qolgan joyi toza. Shu tomonda kraskasi bor-a? Tomonda emas, shopir eshigida xolos. Eshikda, shopirda eshik tomonida bor. Ichiga o'tmagan, toza, oldi orqasi butun. Miroda qana ishimiz ekan? O'zimiz nomimizda, g'iralarimiz qilib beraveramiz. Qilib beraveradi. Narxini qancha deyapsizlar? 5500 so'm kami bor. 5500 kami bor? 5300 so'm kami bor. Ha, 5300 so'm kami bor. Bozor qancha qildi? Bermadi. Endi keldik, siz qilaverasiz. 5 ta atrofida kelishib olamizmi? Kelishib olaveramiz. 5 ta atrofida kelishib olaveramiz, yarim pulini berib. Imkoni bormi? O'ynaveramiz. Любой siz variantingizga o'ynaymiz. Любой variantga o'ynaymiz. Bank yo'li, barter. Yo'q, barter kerak emas. Barter kerak emas. Mana bo'lmasa do'stlar, kimga qiziq bo'lsa hoziroq telefon qilinglar. 6-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinasi do'stlar, ko'ringlarchi. Balonlari juda ham yaxshi. Yangi. Hadavoylar yaxshimi aka? Yaxshi hadavoylari. Qancha yurgan edi? 51 ming yurgan. Prostoy salon. Ha do'stlar. Yaxshi holatda saqlangan pul materiallari yumshoq, yaxshi. Oldini ochilgan, orqasini ko'rsak. Xo'p, davrinizga berasizmi?
دامینس که بره راست مه کل پلان یه نکن بره لوران دامینس که بره لور آرکاس ناچ بره راست هی که آب من بو تامانه تایلند نکورسه سی راست نه من دیم هر شما دکتر 65 تلیک تیم رو میتن دکان لردن مه دکان لردن زپاس کسی یعنی چی میگه Yangi motor, 1.5 motor, 16 klapan, 4 ta poshin. Derko akkumulyator, 2 chipakalini reduktorimiz, gidravlika, 5 ABS tormoz. ABS tormozi yo'q ekan, do'stlar. Xo'p. Narxini qancha deyapsizlar, aka? 68 kam bor deyapsiz. 68 kam bor, jindetikka yo'lida qilaylik, aka. Kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Petnor rastopka ham yo'q, umuman toza. Dehqonlardan Murod ishimiz qana bitadi? Murod o'zingiz nomingizdami? Ha, o'zingiz nomingizda tayyorgacha toza, qarzi yo'q, ha? Tekshirib olaveramiz yana bir qator. Ustasini olib kelib tekshirib olaveramiz. Qanchaga bermadingiz aka? Qilgandir mahallada yo'q, bozorda 5-6 qilishdi berdi. 5-6 ga bermadingiz? Naqd sanasi ketadimi o'shanga? Yo'q. Jinni tepasida. Bartergacha kelishamizmi? Faqat naqdga. Faqat naqdga yarim pulini berib imkoni yo'qmi? Yo'q. Imkoniyati yo'q. Barterga umuman imkoniyati yo'q. Bankoligacha? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqdga sotamiz. Bozoringizni bersak, sog'bining. Mana Spark avtomashinasi, do'stlar, ko'ringlarchi, prostoymi aka? Prostoy. Pon prostoyga. Birinchi paysa. Mana balonlari yaxshi, xatoylar yaxshimi aka? Tiniq, bexijolat-a. UzDrive aka, YouTube'da. Mana prostoy salon. Mana ichki holatlari. Mana bar qismlari. 47 ming yurgan, ha? Polilar tashab, chiroyli qilib qo'yibsizlar, dehqonlardanmi? Tashdi dehqonchilik. Ha, oldilayin. Qancha bo'ldi uyini yurganlaringa? 2 hafta bo'ldi. ABS tormoz, gidravlika, 1.5 abyum, 16 ta klapan, 4 ta poshin motor. 2-chi pakalini reduktorimiz. Hop, kondisionerlar bor. Enerji akkumulyatorlari bor aka yangidek. Xo'p. O'zini shtatli faralari Davensga berasizmi? Toshkent nomerda ekan. Beraverasizlar, ha? Chetda bitadimi ishimiz? Hamma chetda bitadi. Xo'p, 65 tali temir metal zapaskalarimiz tushmagan ekan. Tushmagan ekan. Kraskasi qanaqa aka? Toza. Tozda petnor o'xtopka ham yo'q. Qaysi detalda? Nay tomonda? Qatida. Shottadami? Mana mana. Ha, mana yetdi ekan, ha? Restopkasi. Hali qilib kelmabdi tomon. Narxini qancha deyapsizlar aka? 68. 68 kami bor. 5.5 da atrofida kelishamizmi? Tepasida kelishamiz. Yarim pulini beramiz. Qolganini 3 oyda beramiz. Kelishamizmi bunga? Bir oy. 2 oy qilaylik. Sizniki ham emas, bizniki ham emas. 2 oy. Variantga 2 oyga kelishamiz. Bartergacha. Barterga ham kelishaveramiz. Tikoyimiz bor ungacha. Tikoga ham bo'laveradi. Xo'p. Farqi yo'q, xudo xolasa. Bankoligiga ham yuraveramiz, xudo xolasa. Faqat naqd pulga kelishamiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomashinasi, do'stlar, ko'ringlarchi, Sparkdan kelgan. Mana balonlari yaxshi holatda, haydovchilar yaxshi aka. Qancha yurgan? Bilmas ekanlar. 900. Bu aka ancha yurib qo'yibdi-ku. Ancha yurib qo'yibdi. Motor qilingan, ha? Obkatkadan chiqqan, xudo xolasa. Ha, do'stlar, chexollari yaxshi. Xo'p, orqasini ossak, oldini ossak. Prostoy salon. Xo'p. Mana Skochmi, temirmi? Skoch ekan, ha? Skoch. Skoch balon. Almashtirib beriladi. Xo'p, orqasi butun, ha, aka? Butun. Zapaskasi bemalol yetib olishga yetadi. Xo'p. Oba. Mana do'stlar, 2-chi pakalini reduktorimiz, akkumulyator yaxshi, ha? Bez gidravlika. Bez kondisioner. Sonstramblyor. Shunaqa, ha? Motor.
Sonstrom bilan. Kraskasi nechi foiz aka? Kraskasi 150-160 butun. Oldi orqasi butun toza. Oldi orqasi. Murod ishimiz qana bitadi aka? Siraz bitadi. Qarzi yo'q, dokumenti toza. O'zlaring nomlaringdami? Dehqonchilik, tirichilik. Tirichilik yo'lda qilib kelishtiramiz. Yarim pulini berib qolganini 3-4 oyga. Bank beriladi. Xo'p, bartergacha kelishamizmi? Barterga ham kelishiladi. Aka, bank bermasdan 10-15 kun boshqa narsalarni sotib turib bersak bo'ladimi? 10-15 kunga bo'laveradi, xudo xolasa. Ana bo'lmasa do'stlar. Mana do'stlar 98-yilda ishlab chiqarilgan shot spravka. Mana do'stlar holati juda ham a'lo. Balonlari sakadiska. Juda ham yaxshi holatda saqlangan balonlari. Hadovlar yaxshi. Hadovlar yaxshi. Qancha yurgan? 547 ming yurgan ekan mana do'stlar. Ichki holatlari juda ham yaxshi. Materiallari a'lo. Oldi orqasini olsak, простой salon. Qatnasiz? Xo'p. Orqasini ko'rsak. O'zingiz qatnasiz? Temir metan 100 talik. Orqalari mana. Zapaskasi yo'q ekan. Orqalari butun. O'zlaring nomlaringdami aka? Tirichilik, ha? Yo'lda qilib kelishtiramiz. Oldi orqasi butunmi? Qani? Mana Sonstram yo'q. Salondan chiqqancha bir qo'l mingan, bitta odam mingan. Motor og'iz dokumentlarigacha bor ko'rsatamiz. Ikkinchi, uchinchi pakalini reduktorimiz, Atlant akkumulyator yaxshi akkumulyator, bez gidravlika, простой. Sonstram. Sonstram yo'q. Davinskiga berasizmi? Yenge yemeğe veriyorlar da aforunu tam kıveriyorlar da. Aforunu tam kıveriyorlar da. Bana hani salon şov fakturası. Aha. 98. yılda çıkan. Bana hani iki bir tane sarsı bankta. 1 milyon 158 bin 300 sümge çıkan da yoruşa payet. Yoruşa payet de gel. Bana karayım şu geçe dururken. Hani bir kere numara. Bir kere numara. Transit kadar bir adıyor. Salon numarası gel. Aşina numara. Bir hıca olad maşına. Bir hıca olad. Tırçilik yolu takılıp geliştiremez. Kiraskası neç faiz? Kiraskasi aka bir 20% 25% bor. 25%cha bor. 4.5 dan tushiraman. 4.5 kami bor. Bozor qancha qildi bermadilar aka? 38.5 da ko'rdi. 38.5 da ko'rdi, bermadilar. Jinda tepasida ketadi. Yarim pulini berib 3-4 oyga imkoni bormi? Yo'q, 3-4 oyga emasmi, mayli 1 oyga bo'lsa beraveradi. 1 oyga bo'laveradi. Xudo xolasa. Variant yo'li, bank yo'li. Beraveramiz banklarni. Bankda ham qilib beraveradi. Barterga imkoni bormi? Bor. Barterga ham imkoni bor, yo'lda qilib kelishtiramiz. Tikoga ham kelishib olishimiz mumkinmi? Bo'laveradi. Xudo xolasa bo'laveradi, Tikoga ham. Bozor mashina. Mashina. Bozor zersa aka, savoling. Toshloq zarkiniki. Toshlar zarkiniki. Xudo xolasa chiroyli qilib berasiz. Bexijolat. Aka, u Murod ishimiz qana bitadi? Srazi bitkizamiz aka. Srazi bitkizamiz. U nimasi yo'q-a, qarz parzi. Taylar toza. Hamma yo'g'ini ko'rib tekshirib olganmiz. Fotoradari yo'q, boshqasi hech qanday nimasi yo'q, aka, bexijolat. Bexijolat yo'lida qilib kelishamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexica avtomashina, Sonstram bo'lar. Ikkinchi pakalini reduktorimiz, akkumulyatorimiz yaxshi. Yangi. Yangi, motorda rasxoti yo'qmi? Yo'q. Motorda rasxoti yo'q. Oldilari butun. Balonlari yaxshi holatda, hadovlarchi. Zo'r. Mejgar pultlari bor ekan. Qancha yurgan edi? Qancha? 700 ming yurgan. Motor bo'lganmi? Ha, bo'lgan. Abkadan chiqqan, ha? Abkadan chiqqan ekan do'stlar, mana holatlari. Chixollari mana. Ko'rindi degan umiddaman. Mana. Xo'p, orqasini ochsak, oldini. Oldini ko'rsatdik, oldini, orqasini. Aka, orqasini ochib berasizmi? Xo'p, bosirdi, ochilmadi. Davinskiga berilaveradimi? Davinskiga berilaveradi. Xudolasa davinskiga beraverar ekan. Dehqonchilik, tirichilik. Dehqonchilik. Yo'lida qilib kelishtirib berasiz-a, 100 talik temir metal. Mana. Damkrati yo'q ekan, kluchlari bor. Jinni. Zayinlagan joylari ham bor ekan orqasida. Kraskasi qanaqa aka? Qatta? Shu yerda kraskasi bor. U tarafdachi? U tarafda yo'q. Ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan, ha?
Narxini qancha deyapsiz? 5.5 ming. 5.5 ming? Kami bor. Kami bor. 6 ming. Bozor qancha qildi? Endi bozor qilyapti. Endi sir bo'lmasa bir yo'lini qilsak, imkoni bo'lsa. Ha, shuni qo'ysiz, bo'ldi. Telefon qilsa kelishaveradi. Telefon qilsa kelishaveramiz. Barterga imkoniyati bormi? Yo'q. 10-15 kun ajlanyapsa, imkoniyati yo'q. Faqat naqd pulga kelishamiz. Xohlasa bozoringizni bersak, sobining 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 2 avtomashinasi, rangi oq svetda. Qancha yurgan aka? 230 ming yurgan. Balonlari sira aytgan holatda. Sons tramblyor, 2-chi pakalan reduktorimiz, atlan akkumulyator, gidravlika, bes kondisioner. Motorda rasxoti yo'q, ha? Motorda rasxoti yo'qmi aka? Eshitmayaptilar, luks salon. Mana holati juda ham a'lo. Bar Lacetti chexollari, mana do'stlar. Xo'p. Orqasi ochilmadi. Nima? Ochilmadi. Orqasini ochib berasiz aka? Knopkani bosdim, ochilmadi. Davenskga berilaveradimi? Dehqonchilik, tirichilik. Tirichilik yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Mana. Kraskasi necha foiz aka? Kapot qanatda? Bor, ha? Ichiga o'tmagan, ha? Orqalari, tay qismlari juda a'lo, zapaskasi 1-2 marta tushgan xolos. 100 ta temir metal, holati yaxshi. Xo'p. Ichiga o'tmagan, bexijolat tekshirib olaveramiz, ha? Murod ishimiz qana bitadi, aka? Siraz bitadi. Davinisga ham beraveradimi egasi? Hamma narsaga berilaveradi. Aka, narxini qancha deyapsiz? 5400 kami bor. Bozor qancha qildi bermadingiz? Bozor endi qarayapti. 5 ta atrofida kelishib qolamizmi? 5 ta atrofida kelishib qolamiz. Yarim pulini berib turib qolganini imkoni bormi? Variant yo'li. Qimmat bo'ladi, bo'laveradi. Qimmat bo'ladi, bo'laveradi. 6 oygacha kelishaveramizmi? 6 oygacha kelishaveramiz. Barterga-chi? Bo'laveradi. Barterga ham kelishaveramiz. Tikodan boshlab kelishaveramizmi? Tikodan boshlab kelishaveramiz. O, bank yo'ligachi? Bank yo'lini qilaveramiz. Bank yo'liga ham xudo xolasa kelishaveramiz, ha? Bozorni bersak, sog'ining 3 avtomashinasi. Atlan akkumulyator, gidravlika, 2-chi pakalanga reduktorimiz, 1.5 obyom, 16 ta klapan, 4 ta poshni motor. Kondisionerlari bor, motorda rasxoti yo'q, ha, aka? Qancha yurgan? 100 ming yurgan. Balonlar sretni hadavoylarchi? Hadavoylar yaxshi. Mana 4-chi paytsiz ekanda, ha? Ha do'stlar, oyna ko'targichlar, orqasini olsak, mana oldini ko'rsatdik. Mana ichki holatlari avtomat korobka. Mana juda ham yaxshi holati. Mana orqasini ko'rsak. Toza kraskasi. Nay tomonda petnosi bor, ha? Nay tomonda petnosi bor ekan. Ha do'stlar, 90 talik temir metan. Zapaskasi 1-2 marta tushgan ekan xonasi. Damkrat filichi bor. Ham yo'g'i joy-joyida. Qaysi detalda dediz aka? O'sha eshik. Shu yerda petnosi bor, ichiga o'tmaganmi? Ichiga o'tmagan, ha, xonasi. Ha, do'stlar. Holati ichiga o'tmagan, toza deyshyapti. Xo'p. Narxini qancha deyapsizlar? Narxini 8700 deb tushib beramiz. 8700 shu beriladi. Bozor qancha qildi bermadingiz aka? Qilishyapti, so'rayapti. Sir bo'lmasa. Qilishdi. 78. 78 ga bermadingiz, jinni qo'ssa ketadi. Barterga imkoni bormi? Qilaveramiz. Qilinaveradi barterga ham, dehqonchilikmi, tirichilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik yo'lda qilib kelishtiramiz. Xo'p, yarim pulini berib turib qolganini, 70% nima berib turib qolganini 3-4 oyga imkoni bormi? Qilaveramiz. Qilaverilaveradi, bank yo'ligachi? Qilaveramiz. Bank yo'ligi ham bo'laveradi. O, Murod ishimiz qana bitadi? Murod siraz bitadi. Siraz bitadi, afarmina qilinadi. Nimasida qarz parzi yo'q, toza. Tayigacha tekshirib olaveramiz, xudo xolasa, Murod. Bozoringiz bilan aka, sog' bo'ling. Ha, chokko svetda ishlab chiqarilgan. 44 ming. 44 ming yurgan Nexi 3 avtomashinasi. Injektor gazi bor. Injektor gazi bor, balonlari saka diska. Malibu roli bor. Malibu roli bor. Ashnaqa deyishyapti, balonlari yaxshi, hadavoylari yaxshi, aka. Hadavoylari yaxshimi? Mana do'stlar, joyida. Hadavoylari joyida ekan.
mana qo'llar tashlangan. Juda ham ano, mexanik korobka. Xo'p, oldini otsak, oyna regirovkalari, ikkita airbag, Malibu rul. Xo'p, davenizga berasizmi aka? Davenizga berilaveradi. Shaffof 90 talik temir metal. Xo'p, injektor gazi, zapaskasi bir marta tushgan ekan xolos, a? Ashnaqa ekan. Kraskasi toza, petnorix topkasi ham yo'q. Oba. 1.5 mabiyom 16 ta klapan, 4 ta porshun, Euro tor gazimiz, ABS tormiz. Akkumulyatori yaxshi. Konditsioner bor. Gidravlika ruli. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxi 8800'dan tushib beriladi. Bozor qancha qildi bermadingiz? 8300 ga berilmadi. Jinde qo'shilsa ketadi. Yarim pulini berib imkoni bormi? 70% ini berib. Endi kelishamiz. Unda kelishamiz. 70% bo'lsa. Xo'p, bartergacha kelishamizmi aka? Barterga ham kelishaveramiz. Tikodan boshlab kelishamizmi? Tikodan tevasini. Tikodan tevasiga kelishamiz. Aka Bankoligacha kelishib olamizmi? Bankoliga ham kelishaveramiz. Va do'stlar, Lacetti avtomashinasi 2013-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq svetda. Holati juda ham a'lo. 1.8 motor, 16 ta klapan, 4 ta poshin. Kich pakalini reduktorimiz, gidravlika, ABS tormiz, konditsioner bor. Qancha yurgan? 140 ming yurgan. Balonlari Stretney. Hadovlar yaxshi, a? Hadovlar zo'r. Ikkinchi paket pozitsiya 1. Bir mana do'stlar. Rol zapaskalar tushmagan. Mana do'stlar, orqasi oldisi. Kraskasi? Yo'q, toza dehqonlardan. Zapaskasi haqiqatda tushmagan ekan. Dehqonlardan ekan do'stlar. Mana 100 talik yo 90 talikmi? Temir metal. Davenizga beraverasizmi aka? Davenizga. Davenizga berilaveradi. Xo'p. Kraskasi qaysi detalda aka? Kraska yo'q aka. Umuman yo'q. Petnorix topkasi ham yo'q. Sapochoyda? Bitta mayinda. Ha, bu yerda bor ekan. Bu yerda tuzilgan 10 yil. Ha. Reftop nimada ketadi? Ha. Polirovkada ketadi. Dehqonlardan xudo xolasa. Ha, o'zi mana chalabni olib chiqdim. Narxini qancha deyapsiz aka? 8.5 ming o'tib beramiz. 8.5 ming o'tib beriladi. Qancha qildi sir bo'lmasa aka? Endi chiqdim bozorga. Endi chiqildi. Tanlov ochirib, zapravkalar ochirib. Ha, rasa ochirib bo'lyapti haqiqatda. Ochirda turib. 1 kilometrga cho'zilib ketyapti aka. Aka, narxini oxiri qanchaga kelishamiz? 8.5 ming. Kami bor deyapti, 8.5 ming. Kamini xaridor so'rayapti. 7.5 ning atrofida kelishamizmi? Tepasida kelishamiz. Bartergacha imkoniyati bormi? Yo'q, yo'q. Pul zarilda shuncha sotyapti. 10-15 kun yo'li qilib berasizmi? Naqdga. Faqat naqdga, bankoliga ham yo'q. Yo'q, aytibman, mashinada sotib oldim, o'sha pulni berish kerak. Pulini berish kerak, naqdga sotiladi. Orzoroq qilib berar ekansiz-da, xudo xolasa. 8.5 dan tushib beriladi. Bozoringizga bersa aka, sog' bo'ling. Bolt avtomashinasi do'stlar, ko'ringlarchi, juda ham a'lo. 2013-yilda ishlab chiqarilgan, balonlari yaxshi holatda. Qancha yurgan? 130 ming yurgan. Ikkinchi paysa. Shunaqami? Ikkinchi paysa. Luks konditsioner. Mana do'stlar, oldini ossak, oldini ossak, bu nima ekan? Nima bo'lganda ham mexanik korobka, bar Lacetti, o'zini zavodskoy bari, uzr. Juda ham yaxshi. Xo'p, kraskasi qanaqa? Matiz kerak. Xo'p, orqasini ochaylik. Mana do'stlar. 2 ming naqd puli bor xaridorimiz, keling. Xo'p, oldini ko'rib turamiz, orqasini hozir ochib beradilar akamiz. Oldini ko'rib olsak aka. Mana 1.5 avion, 16 ta klapan, 4 ta porshin. Derko akkumulyator, gidravlika, ABS tormiz, ikkinchi pakalini reduktorimiz, konditsioner bor. Orqasini ochib beringiz-a. Kraskasi? Hozir so'rayverishar ekan kraskasi. 90 talik temir metal. Hop, ochila qol, ochil. Do'stlar, bitta-bitta laki bosorgan. Kraskasi umuman yo'q.
Petnorex topkasi? Yo'q, yo'q. Yo'q, ha, Petnorex topkasi. Baloni tushgan ekan 1-2 marta. Tushgan ekan, kraskatsa o'tgan xolos ekan. Xo'p. Qarochi. Aka, narxini nech bildiyapsiz? 4000 dan chet tushiramiz. To'rga bering aka. To'rga bering, oxirgisi to'rga. 20 million chip to'lab qo'ygan, 15 million yo'q. 15 million, 20 million to'lab bergan. Nech foizli kreditdan? Keling, tushuntirib bering aka. 3 yilda 36. 12 dan tushadi. 12 foizdan tushadi. Yiliga 12 foizdan tushadi, hozir 36 foiz oyma-oy tushirib boradi 3 yilga. 3 yilga. Birinchi to'lov 5 oyligi to'langandingiz-a? Ya'ni 37 oyga berilgan ekan-a, shunaqami? Xo'p, 5 oyni ayirib olsangiz necha oy qoladi? 31 oy. 31 oy qoladi. 31 oydan boshiga necha pul berganmiz? O'sha 4,5 ming bo'lsa. Yo'q, mo oyma-oyiga. 3,100. 3,100 dan? Yo'q, e? 3,100 dan berib yubordim. Valyutalov 1,666 ming bo'lsa. Ha. 1,666 ming dan berilib boriladi. Yo'q, 3,100 dan. Ha, 3,100 dan tushib borib. 1,600 ni 96 mingdan tushar ekan oxirgi narxi. Parterga ham kelishamizmi aka? Qana mashinaga kelishamiz? Yo'q. Abdulla aka? Qana mashinaga barter qilasiz? Qana mashinaga barter qilasiz aka? Barter. Ya kelishtiraylik, tikoyimiz bor ustidan. Tikoyimiz bor, kelishamizmi? Farqi yo'q, kelishib ketaveramiz. Farqi yo'q, kelishib ketaveramiz. Hop. Bank tayyor, 3 yillik. Xudo xolasa yo'lda qilib kelishdirsan. 3 yilga olib qolingan. Ha, 2 yilga bo'lishdan oldin 3 yilga olib qolingan. 6 oylik, 7 oylik to'langan. Uspet qilingan. Bozorlarga bersak, sog' bo'linglar. Asrorlarni oldimmi? Bunga 2000 beramiz, unga 2000 beramiz. Hammasiga 2000 dan beramizmi aka? 2100. 2100. 2000. 2000. Nargisi. Avtomat. 11 paysi. Bu avtomat kich faiz. Nariski 2 3. 3 bu tur. Bu tur. Avto. Aka, oxirgi narxi qancha beraylik? Oxirgi narxi taqalgani 2000 beramiz. 2000 bas aka. 2000 bas 1700 beramiz. Yo'lda qilaylik. Yo jinda qo'shaylikmi? Dollar narxi ham 10 million qimmat turadi. 10 million qimmat turadi. Ha. Oxiri shu 2 ga berar ekansizlar-da taqalgani. Ko'raylik-chi, qancha yurgan nechinchi yil? 2012 11 avtomat. Qancha yurgan? Kasandar 170. 170 ming yurgan. Mana do'stlar. Holati juda ham a'lo. Avtomat korobka, Lux kondisioner. Xo'p, oldini ko'rsak, polilar tashlangan ekan. Xo'p, ular ham. Oba. Kraskasi? Eshigida qanaqa bor? Ochildi aka. Baba, mana eski motordan ekan-da, avtomat. Yangi zo'ridan qo'yildi. Akkumulyatorlar yaxshi, o'ziniki yangidan. Shunaqa garajchi. Ikkinchi pakalangan reduktorimiz. Motorda rasxot yo'qmi aka? Motorda rasxoti yo'q-a? Behijolat tekshirib olamiz. Siz yursiz, Toshkentga borsa, bitta zadnik olasiz xolos. Qaychiga zadnik yurasiz-di? Burilib olgan o'shanda ham. Kraskasi qanaqa? Qaysi qaysi detalda? 2 god ichi bir. Bitta ichi yotmagan, ha? Partronliklari ham ishlaydi. Ey, yopib beribsizlar orqasini. Yo'q. Mana nomini qo'yib qo'ydim, yopilib qoldi. Yaxshimiz aka, sog'lar yaxshi, tashkimiz sog'lomiz aka. Oba, 65 talik temir metal. Yana bitta udo. Zapaskasi qani aka? Zapaskasi buni uydami? Olib berasiz. Zapaskasi. Twice. Hop. Aka, qancha beraman? Oxirgi narxi 2000, to'lovi qanaqa? Tushuntirib bering buni. 3100 dan boshlab 3800 tushib boradi. Ovoz eshitilmayapti ovozda. Qancha berasiz? 3100 dan boshlab 1800 tushib boradi. 2000 beramiz. 2000 ga beriladi. Oyma-oy necha oylik? 2 yil 36 foizdan, ha? 34. 34 foizlikdan. Tezroq to'lasak 17 dan tushadi. 17 dan yiliga 17. Yiliga 17. Ya'ni 8-9 oyini to'lab olib turib, reski tashlab yuborsa ham bo'laveradi. O'shanda 5% chiqib ketadi, ha? Kuyib ketadi. Kuyib ketadi foizi. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Sog'lar, nasaqat ishlasin.
shoxlari bor ekan, sakadiska 3-payssa tashqari.